Assalomu alaykum. Xpeng P7iV elektromobili sotiladi. Narxi 41730 dollar, bez rastamoshka narxi, ya'ni 50000 dollarga boradi. Rastamoshkasi bilan birgalikda. 2021-yil ishlab chiqarilgan yangi elektromobil. Bu elektromobil hamma qulayliklari mavjud, 360 gradus kamera, ovozli boshqaruv, kulsiz dvigatel yoqish, bitta zaryadka bilan 670 km masofa bosib o'tadi. Razgon olishi to'ri 3 soniyada 0 dan 100 ga chiqar ekan. Razmeri Malibu'dan ozgina farq qiladi, ya'ni salgina kichikroq. Tomi panorama, murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 877 94 83.